Ana endi sizlarga qanday qilib dasturimizga yangi fontlarni o'rnatishni ko'rsatib beraman. Uning uchun kelesida birinchi o'rinda o'zimizga kerakli fontni tanlab olamiz. Men asosan Google Fontsdan izlayman. Google Fontsga kiramiz. Mana bu yerdan o'zimizga kerakli chiroyli bironta fontni topishimiz mumkin bo'ladi. Demak, misol uchun mana bu. Menga juda yoqdi. Yuklab olamiz. Tak. Albatta. Buni zipdan chiqarishimiz kerak. Ana endi bu yerda papka ochamiz. Aynan lipdamiz. Lipdan tashqarida ahamiyat bering. Assets va assets ichidan fonts degan papka ochamiz va o'sha fontsni ichiga mana bu fontimizni joylashtiramiz. Agar sizda fontingiz bir nechta fontlardan iborat bo'lsa, bir nechta turlari bo'lsa, misol uchun, hozir menda regular, ya'ni odatiy standart font turibdi. Sizlarda bo'lishi mumkin italics, har xil bold, har xil ko'rinishdagi, misol uchun, nima deydi? Arqroq yoki nima deydi? Juda ham qalinroq shriftlar bo'lishi mumkin. Ularni ham hammasini mana shu yerga font faylga papkasiga tashlashingiz mumkin. Bu yerga tashlagandan keyin biz shunchaki buni ishlata olmaymiz. Biz buni e'lon qilishimiz kerak. Xuddi rasmlarni e'lon qilgandek. Demak, buni esa biz aynan mana shu pubsmaker.yaml faylda qilishimiz mumkin. Mana bu yerda mana fonts degan joyi bor. Demak, bu yerda misol ko'rsatgan. Demak, bu yerni kommentga olamiz. Bu uchun control shiftning yonidagi so'roq belgisi bo'lishi mumkin yoki slash belgisi mumkin. Yoki o'zingiz qo'ldan uni olib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, mana font, demak, nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Menda nomi style script. Demak, style script va o'sha fontni qayerdaligini ko'rsatishim kerak. Demak, menda bu assets papkasida, fonts papkasida style script chiziqcha, mana chiziqcha regular.ttf deb nomlangan. Yoptiraman. Mana nuqta ttf. Demak, qolganlari kerak emas menga. Bu ham kerak emas. Saqlanish qilaman. Va albatta, saqlanish qilganingizdan keyin Flutter pub get vazifasi, ya'ni buyruq yurish kerak. Chunki bu qayta ishga tushirib oladi Flutterni yangiliklar. Buranda fayl qo'shgan bo'lsa, buranda fayl qo'shgan bo'lsangiz yoki yangiliklar bo'lgan bo'lsa. Demak, biz fontimizni o'rnatdik, ana endi buni ishlatishimiz kerak. Buni qayda ishlatamiz? Buni albatta material appda theme degan parametr bor mana. Theme ana shu themega biz fontimizni o'rnatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, theme. Theme esa mana theme data'ni qabul qiladi. Theme data va theme data'ga mana font families bor. Juda ham ko'p narsa bor bu yerda. Xo'p, mana bu yerda buni terib ko'rsatib qo'yaman. Degan font family. Bu font family esa endi biz aynan qaysi fontni ishlatishimizni aytsak bo'ladi. Demak, nomini bergandik. Albatta, mana bu nomni ishlatamiz. Style script, tushunarli. Bu faylning nomi emas. Albatta, bu yerda ko'rsatgan nomimizni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Demak, qaytamiz style script. Saqlanish qilamiz. Qayta yurgizib olamiz. Nimagadir menda o'zgarmadi. Tak. Kelsam mana qilib ko'ramiz. Font family style script qilib ko'ramiz. Yo'q. Qaytadan bitiran ko'ringlikcha. Ba'zi hollarda mana shunaqa bo'lishi mumkin, ya'ni fontni topolmaydi. Tak.
Demak, yana bir tekshirib ko'ramiz. Aynan fontda uni topolmaganda xatolik bergan bo'lardi. Ha, mana endi bo'ldi. Vot, agar mobodo sizlarda ham shunaqa xatolik berilgan bo'lsa, endi xatolik emas bu, biz uchun topolmay qoldi. Aynan mana shu topolmay qolgan vaqtda dasturingizni to'xtatib, bir to'xtatib, qaytadan ishga tushirsangiz bo'ladi. Tak. Mana bizga mana shu fontlarimiz. Ну, unchalik zo'r font bo'lmapti, nol ekan. Qanaqa fontni qanday qo'yishni bilib oldingiz muhimi. To'g'rimi? Albatta fontni qo'yishni, o'rnatishni boshqa yo'llari ham bor. Lekin men sizlarga hozir bir yo'lni ko'rsatdim.